ta'sirsiz ovozlardan, nifoqli marazlardan Alloh bizni asrasin. Uzoq yaqin yo'llarda, yaxshi yomon qo'llarda, hatto daryo cho'llarda Alloh bizni asrasin. Munofiqning ishidan, yomonlar mishmishidan, xoinning qilmishidan Alloh bizni asrasin. Xoin bo'lgan do'stlardan, nazari bor ko'zlardan, foydasi yo'q so'zlardan Alloh bizni asrasin. Noto'g'ri tarozidan, qarz so'rash balosidan, mazlumning duosidan Alloh bizni asrasin. Sutqo'rlarning pulidan, shaytonlarning yo'lidan, jahannamning sho'g'idan Alloh bizni asrasin. Yetim molin yeyishdan, so'ng yemadim deyishdan, harom puldan kiyishdan Alloh bizni asrasin. Yuragi bo'sh odamdan, juda yomon kimsadan, vijdonsiz falonchadan Alloh bizni asrasin. Amali yo'q so'zlardan, hayosi yo'q ko'zlardan, ikki yuzli do'stlardan Alloh bizni asrasin. Boshga kelar kulfatdan, ichi qora ulfatdan, hatto quruq tuhmatdan Alloh bizni asrasin. Vafosi yo'q yorlardan, yengilmas ayyorlardan, yomon kirdikorlardan Alloh bizni asrasin. Gapni tushunmagandan, noo'rin qabul qilgandan, shunaqa men deydigandan Alloh bizni asrasin. Eshitishni istamagandan, tushunish xohlamagandan, o'z gapin ma'qullagandan Alloh bizni asrasin. O'ziga sizni sevdirib, sog'intirib, sindirib, ustingdan kuladigandan Alloh bizni asrasin. Hayotingiz qadrini, sirdoshingiz dardini bilmaydigan kimsadan Alloh bizni asrasin. Robbim asra yaxshini, insonlarning naqshini, yomon ishga qarshini Robbim o'zing asragin.